hocam? 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Assalamu alaykum hocam. Yani ertalabdan nima qilyapsiz? Mashq qilyapman. Hocam, baribir ozmisku. Nima qilasiz bunaqa mashqlar qilib? Nimaga ozmas ekanman o'zimni? Ozmanman, 2 kilo ozdim. Hocam, zarilmi sizga shunaqa charchab, qiynalib, undan ko'ra mazza qilib narsalar yeb o'tirmaysizmi? Ziyoda xolim, muncha qilmadingizmi? Yo'q, yemayman. Hocam, nima qilasiz? Mazza qilib, chiriliklar yesangizchi bizga. Qo'llaringiz og'rib ketadi, charchab. Hech ham charchamayotganim yo'q. Voy, mana buni malinalar rossa zo'r chiqdi. Rossa zo'r chiqqan. Ey, Kamola. Labbi, hocam. Uyalmaysizmi? Men oldimda shunaqa chirilik yeb o'tirishga. Nega, hocam? Men bir marta semirmayman. Qancha yesam ham. Voy. Bir xilda turaveraman. Buni qarang-a. Nima deganingiz? Tavba qildim. Mancha sizdek paytimda bilasizmi, necha kilo bo'lganman? 3 kilo. 3 kilogina bo'lganman. Ojon, bularni qarang, malinalarni qarang. Bo'ldi, ishtaham. Boringlar, shilan qilinglar, men oldim. Yemanglar unaqa narsalarni. Yemanglar dedim. Ozgina kesib otib beringizmi? Vallohi qizi qarang. Choy bilan. Hozir nima qilasiz? Ojon, limon choy damlab kelingmi? Nima? Limon choy. Yo'q, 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 ozmoqchiman men. Men sevirib ketganimga sizlar aybdorsiz. Nega? Nima deganinglar? Nega nuqul narsalarni olib kelaverasizlar? Oyjon, mana hozir ham ishtaham oshib, men bundan yeying deb ataylab qolsinmi? A, e bo'ldi. Oyjon, mastava, moshxo'rda qilsang, shu ham ovqatmi deb o'zingiz ichmaysiz-ku? Yaxshi, baqvat-baqvat ovqat. Yog'li-yog'li yeyish kerak, immunitetni oshirish kerak deysiz. Qo'y go'shidan qo'y dumbalarini solib ovqat. Eting har doim shildiratib sho'rva olib kelasiz. Qo'y go'shini yaxshilab qovurib ovqat qiling deysiz. Boshqa ovqat bilmaysizmi deb ursasiz-ku, shu ovqatni qilib olib. To'g'ri aytasiz. Gapirib bo'ldinglarmi? Ha. Anig'mi? To'kib, sochib, ko'p-ko'p xot ahvol qarang. Voy, o'li, men bilan qaranglar. Ojon, bekor qildingiz emasdan. Hozir qolmaydi, hammasini yeb qo'yadi. Uch ko'p gapirasizlar. Tavba qildim. Oyli, sizlar gapirib tuqqanmi? To'xtat olmayman. Uyga kirib ketsang faqat. Nima? Jon, bu qiringlar shunaqaring. Boringlar, ketinglar oldimdan. Umuman yemayman. Endi sizlar pishirgan ovqatni yemayman. O'g'limga aytaman, menga zo'r joylarga olib borgan. Hali ozdiradigan ovqatlar olib kelgan. Pul ketadi, hocam. Pul ketadi. Boshqada bizaning pulimiz ketadi. Sizning pulingiz emas. Boring, yuring, oldimda ana ovqatingizni yemang. Boring. Ko'zimga ko'rinmay dedim. Hocam. Siz ham boring. Ko'chadan ovqat yesiz, oilamiz budjetiga zarar qiladi-ku. Qo'ying, olib berishingiz kerak bizga. Voy, o'zi. Uf. Men cho bularni tarbiyalash kerak. Bular tinchdi bo'lmayapti. Mandan ko'p gapiradigan. Men ko'p gapiraman deb o'yladim. Yo'q, qozi kelinlarim mandan besh patta sayriydigan bo'lib qoldi. Bilmayman nimaga. Bularni to'xtatish kerak. Qanday yo'l bilan bilmadim bir. Kamola! Labbi ojon! Voy, siz ozdiradigan. Unda ovqatlardan qiling. Hay Ziyoda. Labbi hocam. Labbi hocam. Ziyoda hansız şu? Şaman tırmıydı ki şirinliğinle de kalın, hop mu? Ne kadar yok hocam? Topping. Bugun hammaga birdek manzur bo'ladigan shnitzel taomini qilib ko'rsatib beraman. Buning uchun bizga tovuq filesi, tuxum, sarimsoq, piyoz, ziravorlar, un, non tolqoni, pishloq, qaymoq kerak bo'ladi. Aziz bekajonlarimiz, ayniqsa bu taom kichkina jajji bolajonlarimiz uchun juda ham manzur bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ring. Thank you.
از مامانه اونگه سالمان، تخمگه سالمان، بونگه سالمان، بونگه قویب که منده پیشه. Bir zumda mana taomimiz ham tayyor bo'ldi. Bunday taom albatta mehmonlaringizga manzur bo'ladi. Aziz o'rtoqjonlar, bugun sizlar bilan umuman semirtirmaydigan, kaloriyasi 0 ga teng bo'lgan mazali cheesecake o'rgataman. Buning uchun kerakli masalliqlar: pechenye, qaymoq, qand upasi, sariyog', tvorogli pishloq, suv, shakar, jelatin kerak bo'ladi. Oho, shuncha masalliqlarni sanab o'tdi. Qanaqasiga semirtirmasligi mumkin deb o'ylayotgan bo'lsangiz, qaynajoningizga shunaqa deysizlar, lekin ichi to'la kaloriya. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Demak, tayyorlashni boshladik. Maydalangan pechenye, eritilgan sariyog, shakarni idishimizga solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor pechenyeli massani qolipga solib, presslab chiqamiz. Boshdan gapiring. Kekimizni pechenye tayyor bo'ldi. 15 daqiqaga duxovkaga qo'yamiz. Gelatin bilan muzdek suvni aralashtirib, yarim soatga olib qo'yamiz. Kekimizni kremini tayyorlab olamiz. Qaymoq, tvorogli pishloq, qand upasini mikser idishimizga solib, ko'pirguncha mikser qilamiz.
cheese kremimiz ham tayyor bo'ldi. Jelatinni ham eritib oldik. Endi jelatinni cheese kremni ustidan solib, yaxshilab aralashtirib, pechenyeli massani ustidan quyamiz. Cheesecake'imiz deyarli tayyor bo'lib qoldi. Muzlatkichga 8 soatga qo'yib, muzlatib olamiz. Mana cheesecake'imiz ham tayyor bo'ldi. Bunday cheesecake har qanday insonning ishtahasini ochib, dasturxoniga ko'rk bag'ishlaydi. Ozgina semirtiradi ham. Assalomu alaykum. Shohida bajo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Voy yarashganini. Ay, ko'ylagingiz qaysisi? O'z tegmasin, tilla. Ha, ammo yem yarashmaydi. Bilasizmi buni Agzan Altutdan har doim olib kelib berishadi. Voy, Altutdan Agzan. Siz uchun tikibdi. Men uchun rostdan. Lekin ahvolimni qarang, ahvolimni qarang. Shu fizkultura qilsam ham semirib ketyapman-da. O'z yaxshi yuribman. Inshaalloh, yaxshi. Voy, ko'rinishlaringizni qarang, shu endi ko'rasiz. Voy, tushib ketayotganga o'xshayapman. Shuning uchun deyman. Voy. Manga qarang, siz anu tepamda turadigan to'mboqni Zuhraxonmisiz? Voy, endi tanidingiz, Shohida opa. Voy, ular. Voy, manga qarang, voy, shunchalik ham o'zgaradimi? Turing, qomatingizni bir ko'ring. Qo'yingda faqat. Voy, tur. Oxirgi kun shunaqa qilganlarni uyga kirib rosa kasal bo'lyapman. Qalay? Voy, ulay, billarni tup-tup. Voy, ulay, shu darajada qolish mumkin. Ammo erim nima deydi? Voy, senga qaytadan uylansammikan, ha? Oq ko'ynak kiygizim deydi. Unda domba bo'lgansiz. Ha, domba bo'lib kiyuvchi semirdi dedi. Voy, unda 56, 58 edi. Hozir 38 ga tushdi. Nechiga? 38. Zuhraxon, odam havasini keltirmay unaqa. Menga o'rgating, ozom yopman. Voy, nimaga pip qiling? Kimma anaqa? Nima dedi? Pip. Voy, Shohida opa, pip bu ruschasiga pravilniy pitaniye deydi. To'g'ri ovqatlanish. Papa. Ha, o'shanda. Mana bunaqalar yemayman men. Masalan, mana bularni bir yeyman. Bunda ham shakar-ku. Mana bular hammasi uglevod. Mana kartoshkalaringiz ular hammasi uglevod. Ularni yemaslik kerak. Ha. Ya nima yeyish? Iloji bo'lsa yemaslik kerak, lekin organizmga hamma narsa kerak. Kam miqdorda, lekin ko'proq oqsil yeyish kerak. Oqsilga mana tovuq go'shti, kimlar lahm go'sht bor-u, o'shani o'zi kiradi. Yoqsiz, yonida kartoshkasiz, makaronsiz yeyish mumkin. Va qaynatmasa o'rganib ketasiz. Voy, to'g'ri. Yeb-yeb ozib o'zingizga yoqqanizdan keyin yengil bo'lib yursangiz, o'zingiz ham o'zingizga ravo ko'rmas ekansiz. Endi men ularni yemasam, bularni yemasam, hushimdan ketib yiqilib qolishim mumkin-da men. Shohida opajon, mana shuni aytgandek, yeyish kerak hamma narsadan kam-kam yeyish kerak. Lekin uglevodni kamaytirsangiz, o'zingizga yaxshi bo'ladi. Mana shu og'irlik, qon bosimlaringiz oshmaydi. Mana shu hozir og'ir bo'lganman debsiz-ku, ular bo'lmaydi. Bir hafta ko'ring, keyin rahmat deysiz. Bir hafta emas, bir kun zo'rg'a qilishi mumkin. Ertasi kuni esimdan chiqib qoladi. Kelinlarim zo'rdordan narsalar pishirib kelganda qanday yemayman uni? Yemayman deyman. Yo'q, yemayman deyman-da qo'lim ketib qoladi. Keyin bu yoqqa keladi. Qanaqa to'xtatish? Hozir o'shani jo'natish shu yerga. Nimaga? Ham eshigingizni ochib qo'yasizlar. Kelinlaringiz ko'p narsa pishiradi. Pishiradi. Ketib, erim ishdan ayni payt kelganda pishiradi.
qilib chiqib, sen qachon mashina qarab pishirasan, bor o'rganib chiqdi, yubor o'radi. Zo'r ku? Hozir yeb chiqayki, o'rganib olaman dedim. Voy zo'r o'rgani. Yani kelinlarim bilas, qo'llari gul. Hamma o'rganishga kelyapti. Biri qo'yib, biri kelyapti, bilasmi? Ko'z tegmasin. Endi har safar shunaqa qilaversa, men erim bilan ajralib qolmaysiz kelinlaringiz ovqatni deb. Ko'p ketsammikan deb o'ylayapman. Voy kecha eringizni ko'rib qoldim ko'chada. Kim bilan? Voy o'zini ko'rib qoldim. Juda rashkim yomon. Juda rashkim yomon. Manikimi, maniki, nima dedingiz? Sizniki, yo'lki ahvoli chatoq eringizni. Nimaga? Rangi ro'yi ketib bir-biridagina bo'lib qopti. Ozim ranglari oppoq ko'karib ketdilar bular atom. Ovqat yemaganga o'xshaydi. Sulaylar qo'yibdi. Hayron qoldimmi? Ularga ham pepa beryapman. Voy o'lay! Erkak kishiga ya? Mazasini qochirib sizni o'ldirib qo'yibsiz-ku, pepa qilib uni. Shundoq ham choyxonaga borib, osh, baliq, bir nimalar qozon kavob bilan yedi, uyda pepa yesilar. Qani yetasiz-ku, rashk qilaman. Nimasini rashk qilasiz, hech kim qaramaydigan qilib qo'yibsiz-ku. Voy, nimaga men boquvchim yo'q. Manaqa pepalarim bor, manaqa ko'ynaklarim, yerga ajratib yangilatishim kerak. Kim beradi erdan boshqa? Ana bor, er nimaga kerak? Nimaga kerak? Kiyintirishga kerak, yedirishga kerak, ichirishga kerak. Voy shunaqa deysiz-ku, menga qaray, lekin Xudoga shukr, erim bo'lmasa ham yeyapman, ichyapman. Semiryapman-da shuncha. Zato kelinlarim bor, mehr beradigan kelinlaringiz bor, ko'z tegmasin. Kelinlarim rosa zo'r, mehr beradi, ovqat beradi, birini qo'yib, birini olib. Bugun nima pishirdilar mehr berib? O'rganib chiqing, ham yeb ko'ray. Hozir chaqirma, chaqirma. Kamolaxon, labbay oyjon. Ko'rdingizmi? Labbay oyjonni bilishadi. Kelishi qiyin. Anusini ham chaqirma hozir. Ziyodaxon, labbay oyjon. Labbay oyjon. Shu labbay oyjondan. Assalomu alaykum. Voy assalomu alaykum. Bir yaxshi ko'raman kelinlaringizni. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi. Ha, voy. Rosa chiroyli bo'lib ketibsiz. Assalomu alaykum. Qo'linglar dard ko'rmasin. Ko'rdinglarmi zuhrapeylarni qanaqa go'zal bo'lib ketganini? Ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi? Kelinlaringizga, xonadoningizga ko'z tegmasin. Eshitdinglarmi? Ana eshitdinglarmi? Faqat mana oilaviy semiryapmiz, mana ahvol qaray, ahvolni qaray. Mana zuhrapeylarni qaranglar. Opa, ha, opa, opani ahvolini qaray, sizlarni ahvolinglarni. Hech qisi yo'q. Ularga o'zlariga yarashibdi. Xo'sh, nima yeymiz? Voy ojon, bular to'g'ri kelmaydi-ku, ojon. Bu nimadi? Bu tovuq, zuhrapa, lekin bu yog'da qovurilgan. Ojonga bo'lmaydi endi. Ha, buguncha yeysizlar, ha? Ojon, buguncha yeysizmi? Mana bu rukolani rosa yaxshi ko'raman. Bu eng foydali. Ruki, nima deydi otini? Rukola. Anunda salat qilib bersam, boshimni aylantirib faqat o't berasan dedilar. Yo, bu juda yaxshi. Kelinlaringiz qo'l mazasini ko'rganman. Endi erim jo'natgan buni. Ana endi qismini berasizlar pishirish. Mana ham yegim kelib ketdi. Oyjon, men qarab turmayman. Oyjon, sizga bo'lmaydi. Ozmoqchisiz-ku? Buguncha hech narsa qilmaydi, bugun yeyman. Dushanba kundan boshlaysiz pepani. Dushanba kundan boshlaymiz. Bu nima kelin poshcha? Chizkek. Bu ham pepaga to'g'ri kelmaydi. Ichida qaymog'i bor, sariyog'i bor. Umuman to'g'ri kelmaydi, oyjon. Mana shirinlikni ertalabdan kunduz 12 gacha yesangiz yeng. 12 dan keyin yesangiz semirtiradi. Shirinliklarni, nonlik mahsulotlarni ertalabdan soat kunduz 12 gacha yeyish kerak. Oling, Zuhrapa, oling. Ha, olyapman. Zuhrapa, sizga hozir pupa qilaman deydilar. Lekin mosh ko'rdi, mastava qilsam umuman ichimlar oyjon zeta qila olmaydilar. Lekin oyjon, qaynonasi hamma biladi. Bir nimalar deyapsizmi? Yo'q, ajo. Sizda qaynona hammada bo'lsa ya, debdilar. Maslahatdim, voy. O'zim o'rgilib ketdim. Yaxshi ko'rmandim sizni jon. Hozir mana siz keldik, sizni ko'rib papaqa kelar kelyapti. Oldingi hafta artist jiyanlari keluvdi, ashuletkilari keladi. Ha, ha, de, hani bosh og'rimiz. Hozir ko'rasiz, mana mana shu hamma desertni hammasini paqqos tushiradilar, ko'rasiz. Bir o'sha kattarog'ini beravering. Endi mana shu kattarog'iga Zuhroxonga bermoqchi edim. Rahmat. Ziyodaxon, ojonga ham kestingizmi? Maqtagani uchun katta rahmat, baraka top. Ojon, bir marta hech narsa qilmaydi. Qo'shnim bilan bir o'tir, yesan, yebman.
پپ دو اول درس لامین پپ یش کنن بیرون از آب تو کویش هد حالا پس دوشن بهم اول دادی خوش این بون ریتپت نبردم کلن لاریت شکد پا وای اورگت شد من یه قلیه زخرا پیله گه تیکن اورگت اصلا خب بلد آی جان کم کسی تکینگه دور است بزه او کچی مزن نمه خاجت بارونده توب بودور که یه نه پول قانه دب سوریسیز خار دایم آدم یالتر میله اما من نقوش لان قال داده و اکتا آدم گه نگه تیکن دادم من سی گون تا آدم گه تیکن دمادم بایده اورگت اصلا سیزگی خب بومی اورگت همز کم کسی بیت تاشوله اتسه هم تکینگ اورگت این دیل همه گه تکینگ اورگت دیل یا خسیز من تکینگ اورگن گنله کلد که تکینگ اورگت همز فقط اوزیز بلن انا اکتا پلگ اورگن ایدگان اب گیرین دی ایتیم ده انا آی جا من اقا یولاری هم بار بلمسه که من هم سلگه تیکن دیسیز اکتا یانیز ده قوش نیزمه اشخان از ده گرمه آب کلب پلگه اورگم کتسه بخورپه جده هم زور بالده چشندم کلیم تو آب کلده کلیم تو خوبه تور آجا ایش بلر مالی منه قبوله بالده خوب چشندم بای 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 زوجن یارم پلگه اورگت دمه دیسیز اوشه پل ایت اسمه توبه تور تور دی آجان چیر ملکیت یفته دیسیز ده اوشه پلگه اورگت ده است اوشه ده کسه نقال تکین دیله یا کیفیت دمزو چشورم ایتلریز قرغه چوکمسن شرینگینه بولین تما شرینگینه من بولده چشندم یا نبایسه یپسیز من یا من ییله چه یا یه نیم قره ما اشلو لرم های دیب بانیم یوغی ها اوندا من یه آغرا آدم شوندا خیاللر ناب کتا دیگه خوشمال آدم بار من بار سیز اچون خمان اصلا شاقده بجن بلاز که این یخش کورگن قوشنم سیز وای بزم مرگلی کتی Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim Ben koynumda yursana bir sana durabilirim Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Farhat Aslı'yı Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim Kale! Ay ulan! Eğer okurken kullar ben koymasam بلی توی دمان ترشلی گرمید برگندیز مرکت چه برگندیز خایل من زور خوش چیده یاخته من سیزگی جونه دمه من از دقلب چای لان ایچیم ماشنه قلم قلب اینجا اوترب قادم من ایرگینه یم بیچره سو بگندر من گه قریم من خوش نسیز بوش بولدیز من چکیم بلان آده که ارگت دستیم ارگت دیله اشخانم دیگه اکی دستین آب کلم هم این دید باشینم که دیزه اکی دی کلیم تا آب کلیم اوزم ارگت کرده اوزم وحد کرده تقری هم من ارگر بولد بلوازم دیم اکی در دوگر قلاسی جدی هم دوگر آب کلم هم قزل هم ارگر دستیل هم خانی دیم تا اینا ها آمین وای ایلاخ آمین یاختم İlahim kelellerimge kusuyma, siz giyem kusuyma. Vay bıram lazım, bıram lazım. Başak güzel, çıralı bu bir uğri. Vay ayım ya Allah kibar. Ama özüm var gelip geteyim. Kaptı gittim abi, kaldı. Bunu alayım ha, özüm tükem. Kaldırmaz. Yerim aramını. Yerim ya, ap gitti hemen. En aka, hemen ezici de. Tutun, tutun, tutun. Ama yine özüm alamam. Ay, tizgü yeriz mazası, bu mu yaptı dedim. Uşan, bak vale, yakış kalın, şakı da be. Yakış mı? هیچ بومسه یارمان تشب کتمده لیه آی جان نکول خامه بزگه قرن آچله کلده ما خوشنلارمز خامه از کلیب سزی بیت ده الده سه خامه نرسانه بیروارست بلده بلده یه یمان لمین آی جان یمان لمین هیچ بومسه یارمان تشب کتمده یارمان بایده نمچه آچه آباس لیه خر کنیز لیه برمده قوش ایلا گیسی یپده سلا بیرسی ایلا خدا سلا گی بیرد زخار دان یمیمز زخار کنو نرسه پشرامز تورم اوسن جا توره این دیمیز سی کم دور کلده یوکی آب کتده یوکی یپ کتده توپ تور من که قریلا یوکی جیالاره یوکی قوشنلاره یوکی امالاره یوکی خالاره بولده یا یا نده مگن که چه باشمی چه کتا سلام هم سلگی جب من که خدا بیرده بیر سیله سلگی کلده بابده اوزم ها بیرم از سلگی چای اپ کنی سترین نو در تر جای بیرم دورست دینده منم اشوله ایت شور گلمه اشوله ایت سه بولده همه نرسانی بیر وارور است بیر وارور است توبا
Voy, şunaki, bana kurdilamın, kurdilamın, kaynağına canlar, mazakın gelirleyen bana. Dımaktı kuşni gebiri yapsan, cihanın gebiri yapsan. Bir adam kese bir yaklaşadı, bir adam uyakka baradı. Torum yapım. Hani indi, o uzun mazakı bileyim. Kaynağına canlar. Sileyim. Her gün ozamız, ozamız, deyip duraslar menge okşap. Lekin bu kaynonajonlar, kelinlar pişirgan bu shirinliklarni yemasdan turolmaydim. Menga o'xshab. Menimcha sizlar ham turolmasangiz kerak. Juda mazali bo'pti. Mazza qilib yeyman. Ertaga ozaman.